choyxonaga chollar pul beryaptimi? Beryapti. Men do'lama ajrat qo'ylaring. Rais buva, qachongacha mana shunaqa mayda chud ishlar bilan shug'ullanib yurasiz? Zo'r biznes g'oya bor. Nima qilish kerak? Shu choyxona mahalla nomidami? Albatta. Shogirdni kam ta'minlangan qilamiz deb choyxona nomiga o'tkazib qo'yamiz. Chollar ko'nmaydi-yu. Endi etasiz, choyxonani biz zamonaviy qilamiz desa, 5-6tasidan qo'l qo'ydirasiz bo'ldi. Ustoz, mana shunaqa isqirt g'oyalar miyangizga och qoringa keladimi, to'q qoringa keladimi? Pulim qolmaganda keladi. Ish qilib qamalib ketmaymanmi? Nimaga cho'chiysiz? Hammasi mana dokumentalniy bo'ldi-ku. Foydalanib qolsa-chi, kengil rais bo'lasizmi, yo'qmi? Unda sotaylik. Mana Stefan nima kiyib olgansiz, nima kalta o'ylaysiz? Hop bu qurib cho'g'ingiz 60 ming ketar ekan. Lekin 3 ta qursa har biri 100 mingdan ketadi. Mana biznesmen, puli bor, uy qurib sotadi, aka. Menda pul bor, lekin birovning nomida yerga uy qurmayman. Yerni men nomimga o'tkazasizlar, 3 ta uchatib quramiz. Puli papalan. Pul. Oxirida yeb qo'ymaymizmi? Rais buva, oxirini o'ylagan qahramon bo'la olmaydi. Ona men olmadim-ku. Ishi bilan nima bo'ldi? Sen topgan tadbirkor mashinaga ekan. Uni ustiga qamalib ketdi. Hamma nomadagi narsasi to'lib ketibdi. Ustoz, xalqqa ketibdi-da. Qisqarsan, tushuntir gapiring, nima quryapti o'zi bu yoqda? Mahallaga yangi bog'cha qurayotgan ekan. Eski bog'chaga nima qildi? Shuni o'tiribdi. Rais bu o'zi yer tanlashadi ishimizda. O'sha eski bog'chani shunday shogird nomiga o'tkazib qo'yamiz endi. Yana uy qurasanmi? Rais bu uy qurmaymiz. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Onasini ham yerini shunday sotib yuboramiz.